Taftish uz axborot agentligiga 81 yoshli ayolning murojaati bilan bir vaqtda Toshkent shahar Olmazor tumani Qorasaroy ko'chasida istiqomat qiluvchi Ahmedovlar oilasidan ham murojaat arizasi kelib tushgan edi. Murojaatda aytilishicha uy egalari xabarsiz uylari noqonuniy ravishda buzib tashlangan. Hozirgi vaqtda elektr energiyasiz, tabiiy gazsiz va suvsiz yashashmoqda. Guvoh bo'lganingizdek, oila egalarining norozi bo'lishiga asosiy sabab uylarning buzilishi adolatli hal etilmaganliklaridadir. Mazkur holat bo'yicha Olmazor tuman hokimligi va tegishli mutasaddilar qonuniy tartibda o'rganib chiqib, amaliy yordam ko'rsatishlarini so'ragan bo'lardik. Zero inson qadrini ulug'lash, har kimning huquq va erkinliklarini, qonuniy manfaatlarini ta'minlash mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlarning ustuvor yo'nalishiga aylanganligini ba'zi bir gap uqmas amaldorlarimizga eslatib o'tmoqchimiz. Prezident portaliga necha marta murojaat qildim? 10 oy oldin Abdurasul Vahobov kechasi eshigini taqillatib, uyimizga bostirib kirib, hammamizdan alohida-alohida mashinaga solib chiqib ketishdi. Bizayotgan bo'lgan 10 oydan beri mana shu ahvolda yashaymiz. 12800 dollar yig'ib qo'ygandim. Ahmedova Mohirama, Qorasaroy 69, Olmazor tumani, Qorasaroy 69-chi uyda yashaymiz, istiqomat qilamiz. Biz o'zi oldin o'sini bilan bitta xol turganmiz, bitta oila bo'lib. 10 oy oldin Abdurasul Vahobov kechasi eshigimni taqillatib, 9:30 edi. O'sinim to'y ketgandilar bolalari bilan. Biz o'zimiz oilaviy qoluvdik. Eshigini taqillatishimiz bilan uyimizga bostirib kirib, maska taqilgan holda birinchi telefonlarimizni olib qo'yishdi. Bolalarimni telefonini olib qo'yishdi. Keyin hammamizdan alohida-alohida mashinaga solib chiqib ketishdi. Sud qarorsiz, hech qanaqa hujjatsiz bizani uydan majburan sudra olib chiqib ketishdi. Bizi ko'chalarda har xil joylarda ushlab turishibdi bizani bolalarimni, har xil mani, qizimni, xo'jayinimni alohida-alohida mashinada ushlab turishgan. Keyin bizni mamazam qochib qolgandan keyin banisaga yuboringlar, olib boringlar, dori olmasam bo'lmaydi, yuragim kasal o'zi. Keyin banisaga olib borishganda men o'tdan telefon qilib qarindoshlarga xabar berdim. Kelishganda mana shu uyimni bizayotgan bo'lgan. Oying uydami dedi, bostirib kirishdi, qo'llarimizni orqaga qilib, uydagi hamma telefonlarni uzib, telefonlarni olib, aloqaga chiqolmasligi uchun. Sherzod akamni sudrab, Ahmadjon bilan mashinaga bosib olib chiqib ketishdi. Bilmaysiz ulaqa kim deb so'radi? Abdurasul. Abdurasul. Hokim o'rinbosari. Mana qo'limda qog'oz bor, hech qanaqa pechati yo'q, menga uy ko'rsatmagan, hech narsa olib bormagan, ko'rsatmagan, kalitini ham bermagan. Men seni sudga berganman, 3 kun oldin gazim uzdi. Videoda Olmazor tumani hokim o'rinbosari Abdurasul Vahobov Sergeli tumanidagi uylar buzilishida ham ishtirok etgan. Majburiy sinos, ya'ni uy egasini o'z uyidan zo'rlik ishlatib ko'tarib chiqishda qatnashgan, xalqning shuncha noroziligiga sabab bo'layotgan Abdurasul Vahobov kim aslida? Mana shu yarmini buzayotgan bo'lgan, to'xtatib qolishgan, millakalarim, o'sinlarim kelib to'xtatib qolishgan, qorong'i. Keyin biz qizim bilan o'tdan qo'rqqanimizdan skoriy mashinaga chiqib, uyga qaytib keldik. Qaytib kelganimizda o'sinim, bolalari bilan mashinada yurishgan ekan, videolarga olib, nimalar bo'lgani haqida. Keyin biz kirganimizdan keyin qarasam, mebellarim, dastgohlarim, lyustralarim, hamma narsalarim baravar bizib tashlangan. Hech narsamni chalab-chulpa ko'chaga olib chiqib tashlashgan. Ular o'zligicha yig'ib, pardalarimni yirtib, bolalarimning narsasi, sarpaga olib qo'ygan narsalarimgacha yig'ishtirib olib chiqib tashlashgan. 10 oydan beri mana shu ahvolda yashaymiz. Svetsiz, suvsiz, gazsiz. Svetga, suvga, gazga yozdim. Prezident apparatlariga yozdim. Anaqaga yozdim. Nig'monaka yo'ldoshiga yozdim. Qabulovga yozdim, prokuraturaga. Prezident portaliga necha marta murojaat qildim. Suvdan, gazdan, svetdan kelishadi, ula beramiz deb. Ulasalaring ham meni ishdan olaman deb menga bolalar ulasangiz sizni bizdan ishdan olib tashirgan, ularni ketishyapti. Mana 10 oydan beri mana o'choqda ovqat qilamiz, somovarda choy qaynatamiz. 3 ta student bolam bilan shu yerda qiynalib, shag'amda dars qiladi bolalarim. Mana shu ahvolda yashayapmiz. Sharoitimiz mana shunaqa. Hech qanaqa uy ana hujjatlar beradi, uy beradi, borib ko'rsak, uzoqda. Uzoqda uyimni oldan bering deyapman. Aytayotgan kvadrat metrlar, kvadrat metrga to'g'ri kelmaydi. Remonti bor deylar, remontsiz uylarni ko'rsatyaptilar. Gapirsak, men hammasini bermoqchi emasdim hali sallaga deb menga do'q qiladi. Keyin gapirsam, qish kelyapti, kuz kelyapti, ahvolingni ko'raman dedi. Mana bu taraflarni qurilish chiroyli tunkalar bilan o'ra berishdi. Ayol kishi yashirgansiz bolalaringiz bilan baland qilib kelib, bu yerda qurilishi men xo'jayinman, men bu yerda prezidentman deb
tunkalarni yig'ishtirib ketdi. O'zimizdan chiqqan narsalar bilan unda o'rab xo'jayinim o'ratib berdilar mamda. Anarman yashaylu har xil odamlar yuribdi mamda deb. Qo'rqinchli, har xil ishchilar ishlashadi. Qiyin ahvolda yashayapmiz mana. Men bu uyimda shkaf bo'lardi. Oyjon shkaflar yong'oqdan qilingandi. Shu shkafda $12,800 yig'ib qo'ygandim. Tillalarim bor edi. Dodamdan qolgan, avloddan avlodga ko'tib kelgan soat bor edi. Bolalarimga yig'ib qo'ygan narsalarim bor edi. Hech narsa, hech qaysi yo'q. Yo'q. Anaqa qattaligini ham bilmaymiz ham. Hech kelib bunda bir anaqa ham qilishmaydi. Bilmaydi. Shuncha joyga yozdim, bittasi qani deb qidirmaydi ham darsa. Sud qarorlari bor qo'limda. Sud bizning foydamizga uyga tegilmasin degan qarorlar chiqarib berilgan. MIPdan qarorlar bor. Bular bilmayman sud qarorsiz kelib bizga mana shunaqa bosqinchilik qilishgan.